31 may kuni So'xda kuzatilgan ommaviy tartibsizlik yuzasidan ochilgan jinoyat ishi bo'yicha 6 nafar shaxs hibsga olingan, deya xabar bermoqda Bosh prokuratura. E'lon qilingan bayonotda 31 may kuni So'x aholisi va Qirg'iziston fuqarolari o'rtasida suv tufayli boshlangan nizoni bartaraf etish maqsadida So'x tumani Chashma qishlog'iga yetib borgan mahalliy hokimiyat vakillari hamda huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlariga tartibbuzarlar tomonidan faol qarshilik ko'rsatilib, ularga turli darajada shikastlar yetkazilgani va mazkur holat bo'yicha 1 iyun kuni Farg'ona viloyat prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 219 va 244 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgani borasida so'z boradi. Shu yilning 31 may kuni Farg'ona viloyatiga qarashli So'x tumanining Qirg'iziston hududi bilan tutash qismidagi blokning qaysi mamlakatga tegishli ekani borasidagi tortishuvlar ortidan ikki davlat fuqarolari o'rtasida to'qnashuv sodir bo'lgan edi. Qirg'iziston fuqarolari bilan to'qnashgan so'xliklarning harakati keyinroq mahalliy hokimiyat faoliyatidan ommaviy norozilik bildirishga aylanib ketgan edi. Bu norozilik davomida so'xliklar hatto Farg'ona hokimi Shuhrat G'aniyevni toshbaron qilishga qadar yetib borgan, tumanga zudlik bilan yetib kelgan bosh vazir Abdulla Aripovdan G'aniyev iste'fosini talab qilgan edi. Keyinroq mahalliy aholida yuzaga kelgan bunday norozilik kayfiyatiga Shuhrat G'aniyevning janjal ko'targan qishloqlarni So'x tumani xaritasidan o'chirib tashlash, tartibsizliklarda ishtirok etgan 70dan ziyod yigitni qamab qo'yish, tumandagi ta'minotni to'xtatib qo'yish kabi tahdidlari turtki bergani ma'lum bo'lgan edi. Yana bir marta so'rayapman, 74tasini olib ketaymi, Farg'onaga yo'lmi? Bo'lamiz bittalar. Mana keldik. Yana bir og'iz gap chiqsa, endi men kelib o'tirmayman. Bo'ldi. Bilib qo'yinglar. So'xliklar noshukur odamlar deb turib, maqola tayyor qildi. Gazetada, bugun televizorda ketsinmi, Farg'ona televizorasi? Yo'q, yo'q. Noshukurchilik qilmasin. Qani Lemburdan kim kelgan? İkinci mesele bana, o'sha Lemburg kishlog'iga agar shunday qilaversa, boshqa gap ketadi. Juda yaxshi bilasizlar. Qaysi qishlog'imizda janjalkash bo'lsa, biz uni So'x tumani kartasidan nima qilamiz, Farhod aka? Ha? So'x tumani xaritasidan o'chirib qo'yamiz. Hamma ta'minot to'playdi. Tushunarlimi yo tushunarlimasiz? Biroq ushbu tahdidlari ortidan olomon tomonidan o'rab olingan Shuhrat G'aniyev tartibsizlik ishtirokchilariga tegilmasligini ta'kidlagan edi. Mana, siyobdam. Bitta ish. Men harbiylarga ham, ichki ishlar xodimlariga ham hammasiga aytaman. Mana iltimos, qaysi yoshlarimiz bilib-bilmay sho'xlik qilgan bo'lsa, ularga tegmaysizlar. Oradan o'tgan deyarli 3 oy davomida rasmiylar So'x tumanida rivojlantirish ishlari olib borilayotgani, aholini qiynab kelgan muammolar hal etilayotgani to'g'risida xabarlar berib borgan, ammo tartibsizlikda ishtirok etgan shaxslarning tergovga tortilgani haqida shu vaqtga qadar rasmiy ma'lumot berilmagan edi. Biroq BBC ixtiyoridagi hujjat So'xda hibsga olish ishlari kamida 2 hafta oldin boshlanganiga ishora qiladi. 11 avgustga oid bu hujjat jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona shahar sudi ajrimi bo'lib, unda So'x tumani yashovchisi 31 may kunidagi tartibsizliklarda faol ishtirok etgani, hududga yetib borib o'z xizmat vazifasini bajarayotgan viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev boshchiligida huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlariga ham qarshilik ko'rsatgani, ularga va mashinalarga tosh otib, turli darajada shikast yetkazgani ta'kidlanadi. Sud ajrimida sodir etilgan bu jinoyat ijtimoiy xavflilik darajasi bo'yicha o'ta og'ir jinoyatlar turkumiga kirishi tilga olingan. Bosh prokuratura o'z bayonotida hibsga olingan qolgan so'xliklarga nisbatan aynan qanday ayblovlar ilgari surilayotganiga oydinlik kiritmagan. Biroq bayonotda tilga olingan Jinoyat kodeksining 219 moddasi, ya'ni hokimiyat vakiliga yoki fuqaroviy burchini bajarayotgan shaxsga qarshilik ko'rsatish, ma'lum miqdorda jarimaga tortishdan 5 yilga qadar ozodlikdan mahrum etish hamda 244 modda, ya'ni ommaviy tartibsizliklar 10 yildan 15 yilga qadar ozodlikdan mahrum qilish jazosini ko'zda tutadi. Bir vaqtning o'zida BBC ning So'xdagi hozirgi holatdan yaxshi xabardor manbasi mahalliy aholi ma'lumotlariga tayanib, aslida o'nlab so'xliklar tergovga tortilgani, mahalliy aholi esa bu holatdan kuchli xavotirga tushib qolganini ma'lum qildi.
BBC o'nlab insonlarning hibsga olingani qanchalik haqiqatga yaqin? Hibsga olinganlarning aynan qaysi xatti-harakatlari Jinoyat kodeksining 219 va 244-moddalari qo'llanilishiga asos bo'lmoqda. Hibsda qolayotgan so'xliklar huquqiy himoya bilan qanchalik ta'minlangan kabi savollarni berish maqsadida Farg'ona viloyati prokuraturasiga bog'landi. Qo'ng'iroqqa javob bergan navbatchi matbuot bilan gaplashish vakolatiga ega mas'ullar tez orada BBC bilan bog'lanishini bildirdi. Ammo kun yakuniga qadar hech qanday javob bo'lmadi. So'xliklarning hibsga olinishi borasidagi xabar ijtimoiy tarmoqda allaqachon aks sado bera boshlagan. Odamlar sud mahkamasi qanchalik ochiq bo'lishi, hibsga olinganlarning ishi ne qadar adolatli va shaffof ko'rib chiqilishi masalasini o'rtaga tashlamoqda. Xususan Telegramdagi Bakiro kanali muallifi gumondorlar ochiq sud qilinishi, agar aybi isbotlansa, jazosiz qolmasligi lozimligi hamda so'xliklarning ommaviy noroziligiga sabab bo'lgan Shuhrat G'aniyevning harakatlari va so'zlari ham sud tomonidan ko'rib chiqilishi muhimligi haqida yozgan. BBC esa vaziyatni kuzatishda davom etadi.